Helicobacter pylori infeksiyasi bilan menga ko'p bemorlar murojaat qilib kelishadi. Ya'ni ular bilan suhbat davomida va analizlarni ko'zdan kechirish davomida men ko'p kuzataman. Mana Helicobacter pylorim pasaymadi. Mana shuncha analiz topshirdim deyishadi va men ularning orasida analizlarni ko'rganimda faqatgina mana shu formaga, immunoglobulin G formasiga tekshirtirgan bo'lishadi. Immunoglobulin G, ya'ni IgG ko'rinishda yoziladi. Bu o'tkazilgan infeksiya holatida sizni organizmingizda immunitet hujayralarini xotira hujayralari tomonidan aynan shu infeksiya haqida pamять ma'lumot qoladi va bu hech qachon pasaymaydi. Hech qachon pasaymaydi. Chunki bu infeksiya o'tkazilgan bo'ldi hayotingiz davomida. Ko'pincha holatda 3-4 yil davomida Helicobacter pylori immunoglobulin G formasi, ya'ni IgG formasi har doim musbat beraveradi. Buni tekshirgandan bir marta tekshirdingizmi, bo'ldi. Uni qayta tekshirganingiz bilan u darajasi tushib qolmaydi. Xo'sh, nima qilish kerak? Qanaqa qilib to'g'ri taktikada Helicobacter pyloriga yondashish kerak? Agar siz oshqozonchilik sistemasi muammolari bilan yurgan bo'lsangiz, sizga Helicobacter pylori immunoglobulin M, ya'ni M formasi kerak bo'ladi. Ya'ni buni ko'rinishi IgM ko'rinishda bo'ladi. Aynan shu turdagisiga siz topshirishingiz kerak bo'ladi va sizda musbat natija olinsagina sizda Helicobacter pylori infeksiyasi bor deb topilib, unga yarasha anti-Helicobacter terapiyalar o'tkaziladi. Va natijada bizni mana 1 oydan keyin kurs lecheniya natijasiga ko'ra qayta ko'rib ko'rganimizda bemorni deyarli barcha holatda 99% holatda immunoglobulin M formasi pasayganini ko'ramiz. Yana ham Helicobacter pylorining yuklamasi normadan necha barobar balandligini ko'rish kerak. Masalan, 4, 5, 6 barobar baland bo'ladigan bo'lsa, bunaqangi sharoitda demak bir necha kurs anti-Helicobacter terapiyalar o'tkazilishi talab qilinadi. Lekin unaqa bo'lmasa, ya'ni 1 barobar yoki 2 barobar, 3 barobar ko'tarilgan bo'lsa, o'z normasidan ko'pincha bir kurs lecheniyaning o'zida yo'q Helicobacter pylori ancha-muncha yo'qotiladi. Demak, ushbu videoni men sizlardan so'rab qolgan bo'lardim. Agar sizda shu muammo kuzatilayotgan bo'lsa, aynan Helicobacter pylori bilan bog'liq tushunmovchiliklar kuzatilayotgan bo'lsa, yaqinlaringiz bilan ham mana shu videoni bo'lishib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim, chunki ular uchun ham bu tibbiy madaniyat, tibbiy ma'lumot hisoblanadi. Ya'ni analizlarni to'g'ri podbirat qilish, to'g'ri tahlil qilishga va o'zlarida kerakli ma'lumotlarni yig'ishga yordam beradi. Yanada ko'proq ma'lumotlar uchun gastroenterolog qabuli bo'yicha eng asosiy kelib tushadigan ma'lumotlarni bilib borish uchun mana sahifamga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.